Assalomu alaykum, yurt kuzatuvchilari. Mana bugun biz Xatirchi mol bozoriga keldik. Hafta kuniga yakshanba. Yakshanba kuni bo'ladi bu bozor. Nech bildingiz aka buni? 20? Bola shubsicham. Nechinchi tushi? Nechinchi tushi? Birinchi tushi ekan 20 million deyapti. Ikkinchi sirimiz 25 million deyapti. Uchinchi tushi ekan. Balasi nima edi aka buni? Kichik. U kichik ekan balasi. Rossiyalik sirlar chiqibdi mana. 30 million deyapti. 20 litr suti bor ekan. Ikkinchi tushi.